psixologiya. Qur'oni Karimda insonni o'z nafsi haqida fikr yuritishga chaqiruvchi oyatlar bor. Alloh taolo Zariyat surasida va fil ardi ayatun lil muqinin va fi anfusikum afala tubsirun degan. Ya'ni va yer yuzida chuqur ishonuvchilar uchun belgilar bordir. Va o'zlaringizda ham yoki ko'rmayapsizlarmi? O'z nafsiga nazar solish orqali psixologiya ilmiga yetib boriladi. Bu ilm esa insondagi his-tuyg'ular, sezgi hayajonlar va boshqa ko'pgina holatlarni o'rganadi.